Sirdaryo viloyati Xovos tuman mol bozori. Assalomu alaykum. Necha pul ekan aka qo'chqor? Assalomu alaykum. 7dan deyapmiz aka. 7 million so'm. Qayerda qo'chqori? Shu yerdagi Xovos aka. Xovosni qo'chqori. Qanchaga baraka qilyapsiz aka? Baraka qancha qilyapsiz? 11,5. Ikkalasi 11,5, 5,5 million so'mdan. Necha pul aka qo'chqorlar buni? Bunday qilyapti. Qancha qilyapti? 5,5. 5,5. Bunisichi? 4 million so'm. Qo'chqor ikkalasi? Ikkovini 6,5. Ikkovi 6,5 million so'm. Assalomu alaykum. Necha pul ekan aka qo'chqor? Sizni olgani yo'q, bunini oling. Sizni qo'ydi. 5,5 million. Qancha bo'lyapti? 15,5. 7,5 milliondan 15,5 million bo'lyapti ekan. Tirik vazni qancha? Bir 150 kilo chiqadimi? 100 kilomi? Bittasi 100 kilo chiqadi ekan. Sizga necha pul? Ova, assalomu alaykum. 4,2. 4 million 200 ming so'm. Qo'yaman, qo'yaman. Chorvadan baraka bo'lsa chiqadi. Soat 12larga. Qara, qara. Qani siz? Bo'ldi, gapiring. Olay mana. Ha, Xovos bozorida hozir berasizmi yo'qmi? Aka bo'lmaydi. Qaysi qo'chqor? Qanchaga bo'lyapti? 7 million 500 mingga bermayapti. 7 million 500 mingga sotib. Qancha deyapsiz? Qancha qo'ysiz? 8,5 bo'lsa oladi. 8,5 bo'lsa ketadi. Yo'q bo'lmaydi. 65 kilo go'sht. Mana shu yerda qo'chqorda Hayır. Chorvadan baraka bo'lsa chiqadi. Chorvadan baraka. Kecha ko'chada yurmadi. Ha, yuraver. Mana shu bolalar Nechi pul? 4,5 million so'm. To'rttalasi hammi? 4,5. Mana simoqlar ham. Hozir, hozir. Qo'chqor emas? Zo'ri mana bu. Ha, tanishtirsan kerak. O'g'li qo'chqor. Qo'chqor ikkita. Nechi pul? 82 qilyapti ekan. 4 million 100 ming so'm. Qayerda qo'chqorlari? Ha, sifatini qarang o'tkir. Quloqlar butuni. Ha, mana. Tishlarini ko'rsating. Tishi qo'zi hali. Qo'ziga mana. Zot zo'rdan qo'ylardi. Zotlar qo'ylar. Nechi pul ekan aka? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Qo'y, mana bolaniki. Qani? Qaysi bir? Qancha? 7,5 million so'rayapti. 7. Qaysi bir 7,5? Bolani o'zini ham voy mana. Bu g'ulam, g'ulam jiyan. Qimmat pul deb aytdi. G'ulom aka qaysi biri? Mana do'ppidan. Ha, g'ulam. Qo'yni qaysi sotilyapti? Shapskidan bu bola bir qara bor. E, qo'y qaysi biri 7,5 bilasiz? Bunimi? Ha. Ikkalasi bitta joyga 7,5. Ikki 7,5 million qarshi. Nima uyalasan, g'ulam? O'zi hammani ovqatlar men ko'rsataveradi aka. Chorvadan baraka yozing chiqadi aka. Bo'ldi, o'chib tashlayman aka. Nechi pul aka? Assalomu alaykum. 7 million bo'ldi. 7 million 3,5dan. Assalomu alaykum. Nechi pul ekan aka? 3,5dan qilyapti bir joyda. Bir joyda 3,5dan 5 ta qo'chqor. Sog'lom qo'chqorlar emas. Qo'chqor, bari qo'chqor. Assalomu alaykum. Nechi pul aka? 4 million 100 qilib bermadingiz. 200 qo'shsa berib yuborasiz. Berasiz, bermaysiz? Nechi pul ekan aka? Assalomu alaykum. Nechi pul aka? 3,5dan deyapsiz. Bo'ladimi 3,5? Hammasi sog'liq qo'chqor. Qo'chqor irg'ochi. Qo'chqor irg'ochi irg'ochi. Assalomu alaykum. Nechi pul ekan aka? 36dan qilyapti. 3 million 600 ming so'm. Bu Sirdaryo Xos tumani mol bozorida biz. Chorvadan baraka. Savdodan baraka. Chorvadan baraka. Mana Asl akani qo'ylariga keldik biz. Biz aldab ketdi, telefon qilaman deb. Bir haftadan beri. Yo'q, bunday yo'q, men telefon qilgandim. Sizdan xafa. Nimaga? Kelmadi dedi. Yo, menga telefon nomerini bergan yo'q. Men aytgandim. Men nomerlarim yo'q o'zi menda. Bugun o'tamiz. Ketmaysiz. Bo'ldi, ketaman. Bozordan keyin chiqib o'tamiz. Bu yoq xafa sizdan. Men kuni bilan telefon nomeri ham yo'q, boshqasi ham yo'q. Esimga chiqib ketdi, aytaman. Nechi pul qo'chqorlar? 3 million 500, 3 million 400 dan qo'chqorlar. Aka, bu o'zlar. Aka, o'tib ketay. Aslagan qo'chqorlar 3,5 million so'm. Ya nechi pul bo'lyapti? Assalomu alaykum. Ya qanchadan bo'lyapti? Ya 3 million so'm tanlab olaverasizlar. Aslagan qo'chqorlar. Dastavkalar bor O'zbekiston bo'ylab. Aslaga nomeringizni bering, yozib yuboraylik. 93lik 93lik 323 323 1380. 1383 aloqaga chiqarasizlar Aslagaga. O'zbekiston bo'ylab dastavkalar bor. Assalomu alaykum. Nechi pul aka qo'chqorlar? Qo'chqorlar 4dan kami bor, 3,5dan kami bor. 4 million so'm, 3,5 million so'm kam bor qo'chqorlar. Bir yildan keyin 25 sotamizmi? Bularchi? Tamom. Bu qanaqa akalar? 3,5dan kami bor bu yerda. 3,5 milliondan kam bor. Qandaysiz? Charchamayapsiz, javob. Qandaysiz? Kecha chiqmadingiz? Ha? Kecha. Ko'nchida. Ko'nchiga bordingiz. Ha, kunjich. Nechi pul? 3,5dan. 3,5 million so'm. Ko'r jiyan. Nechi pul ekan aka qo'chqor sog'liq? Urg'ochilar. Yosh hali ular. Nechi pul? 26dan bermadi. 2 million 600 ga bermadingiz. 100 qo'shsa berib yuborasiz. 2 million 700 dan. YouTube. Chorvadan baraka. Chorvadan baraka. Keyinchi aka, nechi pul ekan aka qo'chqorlar? Assalomu alaykum. Maydasi. 3,5 million so'm. Mana shunaqacha 3,5 million so'm bo'lsa kerak aka. 4 ta 3,5 million, bu kattalarchi? Kattalar 5 dan kam. Kattalar 5 million. Qayerda qo'chqorlar aka? Arnisoy. Arnasoy. Jizzax viloyati Arnisoy qo'chqorlari ekan. Telefoningizni qo'yib bering YouTube'ga. Yana bormi topib berasiz so'raganlarga. 99lik 798 65 55. Ismingiz nima? Dilshod. Dilshod akaga aloqaga chiqarasizlar. Faxriddin Dilshod. Faxriddin Dilshod aka bemalol dastavkalar bor O'zbekiston bo'ylab. Bor. 100 ta Hamma 200 tagacha yerda topib bor. beraverasiz qo'chqor. 1000 tagacha dastavka bor. Hamma yerda bor. Farqi yo'q. Topib beraverasiz, aloqaga chiqadi. 24 soat ishlaydi. Chori panjlari ham bor. Har xil boqadigan, so'yadigan. Bo'ldi aka, ketdi. Bozor qancha qancha kamiga beraman? 400 408 ming kam bo'ladi. Hozir ham 3 million 200 ming so'mdan baraka bo'lyapti ekan. Qo'chqorchami? Qo'chqor hammasi, ha. Hammasi qo'chqor. Siz qancha qilyapsiz aka? 32 Mana shu Ikkovi ikkitasi. 32 dan. Ha, mana shu ikkalasi 3 million 200 mingdan bo'lyapti. 3,5 dan bo'lsa sotaveraveramiz. Telefon nomerlarini ham aytaveramiz. Aytib yuboring. Uyda ham bor. Ayting. 93lik Aha. 889 01 99. Ismingiz? Faxriddin ismi. Faxriddin aka 100 tagacha qo'chqor topib berar ekan. Uchtagacha javob. Javob. Sog'lom qo'chqorlar. Ha, 3 dan 5 gacha tanlab olish. Bo'laversin. Kimda? Bu yoq kim? Ha, ololman. Ololmanlar mana. Assalomu alaykum. Qandaysiz? Yaxshimisiz? Charchamayapsiz? Bo'lyapti. Kecha chiqmadingizmi ko'ncha? Yo'q, Ko'rmadingiz. boshqa joyda edi. Boshqa nechi pul sog'liqlar? 5 yil so'rayapti. 5 million so'm. Bo'g'oz sog'liqlar. O'zimizni Begobodda Qushchinoq sog'liqlar. Jonon akani qo'chqorlar. Nomeringiz bosh nechi edi? 33lik 138 33lik 138 95 95. 95 95 24 soat ichida aloqaga chiqarasizlar. Ana. Yuring. Assalomu alaykum. Qo'chqor kimdan ekan? Ko'rdingmi? Ana, ana. Oqshobga? Qaysi, qaysi? Ha, shu. Aka, qo'chqor nechi pul? Assalomu alaykum. Bo'ldi, bo'ldi. Nechi qo'chqor? Nechi pul so'g'liqlar? Solu 6,5 ekanasiz. Ikkovi 6,5 kam bor. Qancha qilib berasiz? Marmen ko'radi. 6 ga berib yuborasizmi kelsa? Keling, 6. Beramiz. 6 ga so'g'liqlar ikkita. Bu bil tug'maydan bir keyingi yil tug'adi. Qochadi. Keyingi yil qochadi, to'g'ri? Sog'lom so'g'liqlar mana. Endi to'y berasizmi so'raganlarga ko'pmi? Yo'q. Tirikchilikmi? Dastavka bormi? Dastavka yo'q ekan. Yetishganlarga o'tamiz. Izi bormi? Onani yaqarak diktor qilib bor. Endi o'tyapman. Rais diktor qilib bor bular. Bo'ldi. Ya, qo'sh. Izi bormi? So'rang. Ha? Bular, yo'q. Yana bormi? Ko'p. Izi bormi? Izi. Qo'shma. Qo'shma diktor. Bo'ldi, yurtib qoldim. Bo'lyaptimi nima? Yetaladi. Bo'ldi. Izini nomerini so'rang, nomerini, nomerini. Nomer. Buni oxiri qancha qil dedingiz? Oxiri bo'lakdan. O'zi nima? Safar akamning qo'zlari 62 Oqchangan. Bo'lakdan. Xovos tumani 62. Yangi masjid oldida turadi. Yangi masjid olib turgan so'g'liq. Ya bu dehqon odam boqadi. Boqarga, dehqon ekan. Aloqaga chiqib, oqsotan emas ekan mana. Aka, assalomu alaykum. Echkilar nechi pul aka? Sizda olganmi yoki bu yerda turadi? Qaysi biri? Mana, shoxli. Shoxli 1,5 kam. 1,5 million. 13 qilyapti bozor. 13 qilib bermayapsiz. 50 qo'shib berib yuborasiz. O'zdan siz oling. Men ham Mana, gapiring. Nechi pul aka? Uyalma qara. Nechi pul? Nechi pul aka echki? Hop, echki nechi pul? 2 million 200 ming qo'yib berasizmi? 2 million? Namizmi? Chorvadan bor ekan. Chorvadan bor. Ha. Qanchaga baraka bo'lyapti aka? Assalomu alaykum. Qancha baraka bo'lyapti? Mana bunisi. Qanchaga? 2,5. 2,5 million so'm baraka bo'lyapti. Dehqon ekan aka. Bo'ldi, ketdi. Mana arasham bor, 4 million qilyapti. Bo'ldi, o'taman hozir. 1000 dollar pul buni? Nechi pul ekan ukajon? Sog'liq qo'chqor, qo'chqor ekan emas. Nechi pul qo'chqorlar? 3,5 million so'm kam bor ekan. Qashqag'oy bor edi. Qayerda qo'chqorlar? Farhod 5, Xovos. Farhod 5, Xovos qo'chqorlari. Nechi pul ekan aka so'g'liqchi? Bolachasi mana? 6 million kam. 6 million kam bor. Yana qorni bolasi bormi deyman? Bolasi yo'q qorni? Boshqa? Tug'ozmi, tug'oz emas? Bolachasimi? Yo'q, ichida bolasi bormi? Ana bolasi. Qo'chqorning bolasi? Irg'och ekan bolasi. Nechi pul ekan aka? Assalomu alaykum. Oldingizmi? Nechi pul? 7,5? Nimaga? Jinnida. Jinni qo'y sotilyapti. Ko'rsatishga Kalas ketgan qo'y qancha dedingiz? 2,5 million so'm. So'yish kerakmi, to'g'ri? Nechi pul ekan uka? 3,5 kam. Sirdaryo viloyati Xovos tumaniga keldik. Ismingiz nima aka? Sardor akani qo'chqorimmi, so'g'liqmi? So'g'liq sotyapti. Men shuni 3 million 200 ming so'm. 3 million 200 ming deyapti aka. Ha, Sardor ketdi. Sardor aka hozirdan shunday bo'lsa, ertaga 30 ga kirsam katta dalol bo'lib ketadi. Shunday. Sardor aka bosing. Qo'shing, qo'shing. Qo'shing Furqat aka. Mana tetiga qo'shilgani qarang. Buni olib qo'yavering o'zini savdo qilmasa ham. Savdo bo'lmadi. Aka shulardan bir oy iltimos. Ha. Kim bilan? Davron aka deng. Davron aka mana. So'g'liqlar, qo'chqorlar, Sanjar akalar mana. Salom aytib qo'ying Rossiyada uzoq tanishlarga. Tanishlarga salom aytib qo'ying deyman. Salomat bo'lsin. Aka nechi pul ekan? Assalomu alaykum. Qancha? Puli, men pulni aytaylik. 8,5 kam. 8,5. So'g'liq qo'chqor. So'g'liqlar 8,5 million. Chorvadan baraka. Chorvadan baraka. Qaysini? Qo'chqor qo'ygan, qo'chqor so'raydi-da. Odam so'ramaydi. Qo'chqor olganmagan deydi kommentariyada. Sog'liqlari mana. Bo'g'ozi bo'g'oz emasmi? Qo'chqor yurgan deyapti egasi. Egasi qo'chqor yurgan deyapti ekan. Qayoqda yuribsiz? Men sizni izlab Nima gap? Mirt qo'lisi bor-da. Bo'ldi, mana Eshikning oldida nima qilasiz? Nechi pul aka? Assalomu alaykum. Yaxshida bilib ko'tarib Mana oldim. Shoxidan ushlab ko'tarib ketaveradi. Nechi pul aka? Qo'chqor sog'liq. Sog'liqlar to'rttasi nechi pul? 3 milliondan qilyapti. 3 million so'm qilyapti ekan bozor. Sog'lom sog'liqlar. Bu bo'g'ozmasa hali? Ha aka, bo'g'ozmasa? Yo'q, bog'imda turgan qo'ylar. Bog'da turgan qo'zilar. Yemdiki. Sog'liq qo'chqor. Aka, nima bo'ladi? Sog'liqlar qo'chqorga o'xshagan sog'liqlar katta-katta mana. Mana to'q bo'g'oz. To'q bo'g'oz sog'liq. Nechi pulga oldi? Ikkinchi qoringa o'sha men qo'y qilaman degan odamga egiz tug'ib beraveradi. Egiz tug'ilgan nechi pul? 7 million kami bor deydi. 7 million so'm kam Bir bor. oyda tug'adi. Bir oyda tug'ar ekan. Mana to'q bo'g'oz qo'y. Ikkinchi qoringa. Yana Mana tug'ib berasizmi aka yerini shunaqalar? mana So'raganlarga aka. So'raganlarga yana tug'ib berasizmi? Shunaqa sog'liq. Bor, zakaz qilsa topib Zakaz qilsa beramiz. tug'ib berasiz. Telefon nomeringizni qo'yaylik unda. Ha, qo'ying. Ayting. 95lik 95lik 001 001 4917. 4917 ismingiz? Ismi Kamoliddin. Kamoliddin akaga telefon qilaverasiz, shunaqa ikkita, Bemalol bitta, aloqaga uchta chiqaveradi. Qo'ylarni bir ko'rsin mana. Bitta kelganda so'rab. Birinchi qoringa mana tusoq mana. Tusoq qo'zi. O'sha qo'y qilaman, qo'y qilaman degan odam niyat qilgan odam mana shu qo'yni olaveradi. Yo, sen jorchimisan? Mana. Nima qiladi? Kelaverasizlar mana aloqaga chiqib bemalol shunaqa sog'liqlar bor. Qo'y, gigant qo'y, chiroyli qo'y. Gigant qo'ylar mana. Qayerda sog'liqlar aka? Odam olaveradi. Qayerdaki? Qo'y Gulistonniki. Guliston sog'liqlari mana. O'zi yuqorida yurgan Baxmalda. Baxmalda sog'liqlar yurgan ekan. 100 tagacha topib berasiz. Ha, topib beramiz. 100 tagacha topib berasiz, aloqaga chiqarasan. 24 soat telefon ishlaydi. Bari qochgan bo'g'oz. Bari qochgan bo'g'oz sog'liqlar. Aka rahmat, charchamanglar, barakasini bersin. Nechi pul sog'liq qo'chqor? Ukajon? Kamiti uchtamidi. Sog'liq qo'chqor. Yo'q, sog'liq. Sog'liqlar qo'chqorga o'xshagan katta-katta dummalarni ko'ryapsizlar. Nechi pul aka? Pulini ayting, siz olgani yo'q. Nechi pul? Pulini aytib yuboring. Blogerman. Mana puli. Sog'liqni puli. 3600 dan qildi, bermadi. 3600 dan qilib bermabdilar aka. 3700 qilsa berib yuboramiz. Xudo xohlasa. Bolasi bor yo'q. Yo'q, bolasi. Nechinchi tug'ishi? Bular ikkita uchtasi tug'magan, bittasi endi bo'ldi, uchinchi tug'ish. Ham uchtasi birinchi tug'ilsa, uchinchisi bittasi uchinchi tug'ilsa. Ishlarni ko'rsatib yuborasizmi aka? Siz ko'rmaysiz, qo'y ko'rinar faqat. Bo'ldi. Yosh sog'liqlar. Ketaverasiz aka. Pulini ayting desa. Qani arashan qo'y qayta sotilyapti arashan. Nechi pul ekan sog'liq qo'chqor aka? 5,5 million so'm. Voy kelmadimmi? Kelmadimmi? Hozir kelmadimmi deyman? Yo'q. Qayer qo'chqorlar aka? Ha? Samarqandni qo'chqorlari ekan. Oh. Nechi pul ekan aka? 5 milliondan qildi bermadi. 5 milliondan qilib bermabdilar ekan. 200 ming qo'shsa berib oladi. 200 ming qo'shsa. Surxondaryoning qo'chqorlari. Havosi Sirdaryoda yuribdi Surxondaryoning qo'chqorlari. Qiziqimda bor. Uni nima bu? Arashanmi nima? Nechi pul ekan bu arashan? 5 million. Arashan 5 million. Nima arzon? Haydang. Berma qo'y. Haydang. Nechi puldan tushdi? 11 million 300. 11 million 300. So'g'ilmi qo'chqor? Haydang qo'chqor. 11 million 300. So'g'illar ketdi mana. Ha? Chorvadan baraka. Chorvadan baraka. Chorvadan baraka. Ha. YouTube? Ha, YouTube. 5 million so'm. Arashan qo'chqor. Ozib ketgan uchun sotilyapti ekan. Ozib ketganmi? Uncha ozib ketganmi? Yemishdan qiynalganda. Yo'q, a? Ha, Kasal pasal emas. Nechta? 5 million so'm. Qo'chqorlar sog'lom. 5 dona. Sen nima? Chorvadan baraka deng. Bekobod. Bekoboddan Farhod. Ilhom akani qo'chqorlarga keldi. Kecha Ko'nchi bozorida edi. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Yaxshi, telefon oldik, keldik. Ikimiz uyda o'tirardik. Ha, tinchmisiz? Sekin aka. Qo'chqorlar nechi puldan bular? 33 dan qilyapti ko'zlar. 33 dan qatorasiga. Ko'tarasiga bitta ikkita 34. Bitta ikkita 34 35lik bo'ladi, 33 bo'ladi. Narxini katta katta aytib beraylik. Kechaga to'p berdimki Ilhom aka Toshkentga. Ha, oldi. Bekoboddan to'p berdim bittasidan. Nechi pul olasiz aka? Nechi puldan bo'ldi? Nechi pul olasiz aka? 2,5. 2,5 million. So'g'li qo'chqor. Qo'chqor. Qo'chqorcha, zo'r aka, nasib qilsin. Ayriga 10 ming. 100 ming. Ayriga 10 ming. Sal xayriga. Keldi mana. Ayriga Nima bo'ldi? Qancha bo'lyapti? E baraka o'tmadi To'g'ri qo'chqor. Qanchaga ketdi? Ola bitta tushib olib qo'shilsa ham. 2 million 300. 2 million 300 dan qo'chqorcha so'g'ishalar. Qo'chqorcha. Hammasi qo'chqor. Erkak bo'lganligi uchun 2 million 300. 2 million 300 dan Sal bu so'g'ishalar. qo'shni ham. Ha, kimni oladi? Mana bu. Qancha? Siz oldingizmi Ha, hammasini? bu yoq oldi. Bittasini ol. Bittasi. O'g'irlaysiz deb qo'shdi. Bittasi 2 million 300. Zayni endi intervyu ber endi. To'rt qator she'r aytaymi? Hay. 23. 2 million 600 deyapsizmi? Ha, 2 million 600. 2 million 600 ming so'mdan ikkita qo'chqorcha. Bittasi ketdi 2 million 300 ga mana. Pullar solyapti mana. Подписчик lar ko'rib qo'yinglar mana. Obuna bo'linglar kanalga. Aka dehqon ekan mana.